Xo'sh, hal qildingmi? Ota-onang kim bilan qolishni o'zing tanlashingni xohlashyapti. Oying bilan qolasanmi yoki dadang bilanmi? Tayyormisan? Shuni hozir aytishing kerak. Ha. Hami? Xo'sh, kim bilan? Ha. Hal qildingmi? Kim bilan qolmoqchisan? Hozir aytishim kerakmi? Agar ikkilansang... Yo'q, hammasini o'ylab qo'ydim. Agar amin bo'lmasang ayt. Aminman. Xo'sh. Ota-oning chiqib turishlarini xohlaysanmi yoki? Mumkinmi? Iltimos, chiqib turing. Siz ham chiqing.